بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال onamni urib qo'yganman debdilar. Sababi ko'chaga chiqib ichib kelar ekan, nauzubillah. Bu davolatibdilar ham, bu baribir tuzalmabdi. Yana ko'chaga chiqib ichib keladi. Shunaqangi qisqasi yomon ishlarni qilganlik sabab ayol farzandini uribdi. Albatta, ona nima ish qilishdan qat'iy nazar farzand unga qo'l ko'tarishligi, balki og'ir gapirishligi, balki uf deyishligidan Alloh qaytargan. Fala taqul lahum uffin va la tanharhuma. Ota-onangga uf dema, ularda jerkima degan. Agarchi hattoki shunaqa ishlar qilsa ham. Nafaqat bu ota-ona hali. Boshqa bir insonga ham qilgan ma'siyatini siz buyurasiz, qaytarasiz xolos uni. Uni borib siz urib, so'kib, do'q popsa qilmaysiz unga. Yoki qarg'ab uni qilgan gunohi uchun, yoki kamsitib, yoki shuni ayiblab, bu sizning ishingiz emas. Sizning ishingiz buyurasiz, qaytarasiz. Qilsa yaxshi, qilmasa o'ziga. Qo'lingiz bilan ham qaytarasiz, to'g'ri. Tilingiz bilan ham qaytarasiz, qalbingiz bilan ham yomon ko'rasiz. Hadisda aytganlaridek, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi." Kim sizlardan bir munkarni ko'rsa, qo'li bilan o'zgartirsin deganlar. فإن لم يستطع فبلسانه قادر بولسا تلي билан унга ҳам қодир бўлса тили билан қалби билан деганлар ўзгартирас лекин уни уриш сўкиш бу сизнинг ишингиз эмас мана Умар разияллоҳу анҳу расулуллоҳ қайтардилар у бир одамни олиб келиб ароқ ичганлиги сабаб саволанарди шунда Умар разияллоҳу анҳу ҳайриб олиб келиб саволанган ичгани yana саволанган ичган la'natlab olganlar. Alloh la'natlasin seni, buncha ichasan degan. Rasululloh aytganlarki, la tal'anhu. U la'natlamagan deganlar. Sen ishingni qilyapsan, ya'ni. Amr ma'ruf qilgan, nahy munkar qilgan va shariat belgilagan jazoni qo'lla, to'g'ri, lekin qo'l ko'tarib boshqa narsa qilib la'natlash, u sen shariat buyurmagan narsa, unga aralashma. Endi begonaga shunday degan bo'lsalar, Rasululloh, ana mana bu ona batari xalo ichsa ham so'ksa. Aksincha bu shunaqa narsa unga ta'sir qilishi mumkin. Bolam menga qo'l ko'tardi deb yana alamini ichkilikdan olib shu narsaga olib kelishi mumkin. Nima bo'lganda ham u kishi mana shuni afsus nadomat qilib so'rayaptilar, tavba qilsinlar. Onasiga yaxshi muomalada bo'lsinlar. Allohdan duo qilib so'rasinlar. Qalblar Alloh qo'lida. Biz amr ma'ruf nahy munkar qilgandan keyin boshqa hech qanday choramiz qolmaydi. Allohdan so'rash qoladi xolos. Mana tibbiyot bilan davolataman deb ko'ribdilar, lekin foydasi bo'lmagan. Endi umid Allohdan qoladi. Alloh taolo oyatda aytgandek, innaka la tahdi man ahbabta, valakinna Alloh yahdi man yasha. Siz yaxshi ko'rgan kishilaringizni hidoyat qila olmaysiz. Alloh xohlaganini hidoyat qiladi degan. Biz xohlaymiz, duo qilamiz, so'raymiz. Qilsa Alloh hidoyat qilsa yaxshi. Hidoyat qilmasa qo'lingizdan kelganicha harakatda davom etaverasiz, shu ichkiligini bermaysiz. Iloji bo'lsa ko'chaga chiqarmaysiz. Lekin urmasa, so'kmasa shuni yaxshilikcha chiroyli qilib tushuntiriladi. Ammo odamga qo'l ko'targanligimni Alloh kechirarmikan desangiz, bu tavba. Tavbaki inson shu o'tgan ishga nadomat qiladi, shu ishni to'xtatadi va kelajakda ham shuni qaytib qilmaslikka azm qaror qiladi. Ana shu tavba qilsa, Alloh taolo oyatda aytganidek, "Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim. Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Alloha yaghfiru dhunuba jami'a." O'zlariga jabr qilgan bo'lsalar ham aytingki, Allohning rahmatidan umidlaringni uzmanglar. Alloh hamma gunohlarni mag'firat qiladi. Ya'ni afsus nadomat qilib tavba qilgan insonga. Vallohu alam.